Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Bezovta qilmadikmi? Yo'q. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat. Shukrona ayyomlar muborak bo'lsin deymiz. Farah Media jamoasi Farahli qo'ng'iroq loyihasida sizni bezovta qildik. Agar sizda taxmin bo'lsa, bitta aytib ko'rishingiz mumkin, bu qo'ng'iroqni aynan siz tomonga amalga oshirayotgan insonlar bor. Go'zal niyatlar, samimiy istaklarni biz orqali yo'llamoqchi bo'lgan insonlar bor. Aha, ayamda. Darrovmi? Darrov ayam. Hay dadam bilan mana. Lekin ayam. Qoyil sizga, qoyil. O'zi aytib qo'ymadimi? Yo'q. Albatta ayajoningiz, Taxmin opamiz va dadajoningiz nomlaridan sizga qo'ng'iroq qildik va bugun ularni go'zal izhorlarini sizga taqdim etamiz. Hozirgina menga bir dunyo so'zlar yozib yuborishgan Taxmin opamiz. Aha. Juda ham ko'p so'zlar yozib yuborishgan va nima deb yozgan qarang. 18 yoshimda menga birinchilardan bo'lib farzandlik quvonchini ulashgan qizimni tug'ilgan kunlari bugun. Hayotim davomida biror marta ham xafa qilmagan, hamma vaqt meni yonimda tog' kabi turib beradigan sirdoshimni tug'ilgan kunlari bugun 32 yoshni qarshi oldi. Kuyovim bilan birgalikda qo'sha qarisinlar. Nevaralarim Diyor, Kamila, Shahina, hammalari sog' bo'lsinlar. Men va dadajonisi nomidan tabriklab bering deganlar uchun sizga qo'ng'iroq qildik. Agar sizda fursat bo'lsa, biz ularni dil izhorlarini hammasini taqdim etamiz, maylimi? Mayli, rahmat. Ular aytdilarki, Parvinam, ko'zimning nuri, yuragimning huzuri, qizalog'im. Bugun seni tilga olarkanman, yuragimda shukrona, ko'zlarimda esa mehr, faxr yoshlari qalqiydi. Chunki sen meni ilk bor 18 yoshimda onalik quvonchini baxsh etgan, hayotimga eng buyuk nom, ona degan sharafni olib kirgan birinchi farzandimsan. Hayotim davomida meni biror marta ham xafa qilmagan, aksincha har doim yonimda tog'dek suyanch bo'lib turgan, sirlarimni ishonib ayta oladigan sirdoshim, dugonam, suyukli qizimsan. Sen bilan faqat ona va qiz, balki qalban yaqin ikki do'st bo'lib yashadik. Bugun sen 32 yoshni qarshi olyapsan. Yillar seni yanada go'zal, yanada vazmin, yanada dono qilmoqda. Bolaligingdan og'ir, bosiq fikrli, hayotni tushunib ulg'ayding. Har bir qadamingda donolik, har bir so'zingda ma'no bor edi. Bugun seni ilm yo'lida yoshlarga nur taratayotgan ustoz sifatida ko'rib, yuragim faxrga to'ladi. Shogirdlaringga bilim, hayotga ishonch ulashayotganing bu mening eng katta mukofotim. Sen oilamizdagi birinchi nevara, xonadonimizning ilk malikasisan, hayotimizga fayz va mazmun olib kirgan baxtimizsan. Shu kungacha butun oilamizning erkatoyi, barchamizning mehr markazimizdasan. Duoyim shuki, qizalog'im, ilohim kuyovim bilan qo'sha qarib baxtli, fayzli umr kechiringlar. Ilm yo'ling yanada yuksalib, dotsent, professor degan sharafli unvonlarga erishishing nasib etsin. Bilgin Parvinam, sen onangni faxri, duosi bitmas tuganmas muhabbatisan. Qayerda bo'lsang ham, qanday martabaga erishsang ham, men uchun sen doimo o'sha mehrga chanqoq, jajji qizalog'imdek bo'lib qolaverasan. Mening mehribon qizim, mehrli ko'zlaring baxtdan porlab tursin, qalbingdagi oppoq orzularingga yetib yurgin. Doimo ortingdan mana shunday yaxshi gaplar va maqtovlar eshitib, sendek oqila qizimiz borligidan faxrlanib yuraylik. Biz sen uchun kecha-yu kunduz duodamiz. Baxtimizga hamisha omon bo'lgin qizalog'im. Bu hayotda men uchun sizlardek yaqin, sizlardek aziz ne'mat yo'q. Onalar uchun, otalar uchun farzand iqboli, baxti birinchi o'rinda turadi. Shunday ekan, faqat va faqat Allohimdan sizlarning baxtingizni, iqbolingizni so'rayman. Mening baxtimga sog' va omon bo'lgin. Sen tug'ilganingda qanchalar xursand bo'lgan bo'lsam, bugun ham, umuman har bir tug'ilgan kuningda shunday xursandchilik tuyg'ulari qalbimizda bo'ladi. Seni hammamiz yaxshi ko'ramiz deya mana shunday dil izhorlarni onajoningiz, otajoningiz sizga yo'llab qolganlar va bu suhbatni ular eshitishadi. Parvinaxon, ularga nima degan bo'lardingiz? Avvalambor sizga rahmat, shu chiroyli izhorlarni menga yetkazganingiz uchun. Keyin Allohimga rahmat, meni shunaqa dadam, ayam bo'lganliklari uchun. Aynan shular meni ota-onam bo'lib, shuncha yil tarbiyalab, menga